Opa, yaxshimisiz? A, bu arzandalarni jo'nating qishloqqa, bir aylanib ketishadi, meva chevalar pishib qolgan. Ay, yo'q, ey, opa, qishloqda ish nima qiladi? Havo almashtirib ketishadi, havo. A, bo'pti, jo'natib yuboring. Xo'p, xo'p. Ya, assalomu Assalomu alaykum, tog'a. Ya, atamanlar keldinglarmi? O'sganingni qara, teray, teray, o'sibsan rosa. Aqlli katta bola bo'lib qoldi. Sen qalaysan? Yaxshi keldinglarmi? Zo'rmisiz? Kirayapmisan? Hey, hey. Shu yerda 5 minutlik ish bor-da, bitta narsani shunday bundoq olib qo'yamiz, 5 minutda bo'ladi. Yuringlar. 5 minut desangiz ham ko'ngil g'ash bo'ladi-da. 5 minutda bo'ladi, yuringlar. Kir, tezroq xudo qilaylik. Kelinglar, kelinglar. Ma'lumotni tog'a, mana ikki qo'yib qo'yish kerak. Ketdik, ya bo'lmasa. Mana bu narsalar, mana bakalashkalar, hammasini olib chiqish kerak. Ha, tog'a, bu yoqda 5 minutlik emas, 5 kunlik ish bor-u. Hali bir pasda bo'lasizlar, ayvon qilaman-da bu. Ha, siz qilmasangiz kerak, biz qilsak kerak o'shani. Eski kiyim bering. Bo'la qolinglar, ozgina qoldi. Ana shuni tugatsanglar, abidga qo'l bola qilib piyoz qovurib beraman. Qodirov aka, ya как sen kerak edim, bu. Behruz, o'xshasan. Ana amaki bilan. Amaki emas, yoshi tengsan buni. Yo'q, ey, soqolini qarang. Ha, san bo'ying uzunmi? Xuddi. O'xshasan. O'tiraverasan, ukangni uryapti. Sol. Ha, o'l, chumoli.